Mana Buxoroda yana bir kunlik vlogim desam ham bo'ladi. Ertalabdan shoshib makiyajlarimni qildim. Ertalablari rosa qiyin bo'lyapti, потому что men kechasi 2-3 larga yotyapman. В общем, tezda kiyinib, birinchi bo'lib Buxoro savdo majmuasiga Mondoga kirdim, kofe oldim. Bugun ertalabdan постоянный klientkam keldilar. Kstati, bu kishi to'y bo'libdilar, lekin, к сожалению, to'ylarga bora olmayman. Lekin taklif uchun katta rahmat. Keyin Kamron keldi, u bilan Mondoda bir ikkita storieslar oldim, lekin как всегда qo'yish esimdan chiqibdi. Keyin hammamiz birga Chorbakirni birinchi filiallariga keldik. Chorbakir o'zlarini samsalari bilan mashhur bo'lganlar, lekin mana shu birinchi filiallarda hozir juda ham ko'p narsa kiritilgan. Kstati, shu baliqni anchadan beri yegim kelgan edi. Shunaqa mazza ekan, обязательно boringlar. Keyin qaytib Kritaga keldim, chunki meni modelim bor edi. Bismillah deb ishni boshladik. Keyin Coca-Cola mana bu nimachasi o'tib ketdi, mashinachasi. Keyin ozgina Kamronni azob berdim. Kamron o'zicha raspakovka qilmoqchi edi, lekin men ruxsat bermadim. Shu bilan men uyga keldim. Keyin anchadan beri roldan yeyman deb bismillah deb boshlasam, keyin Urudxo'ja ko'chadan kelib nimadir qilmoqchi edi. Hayrat, kamerani yo'qib qo'ygan ekanman. Shu bilan kunim o'tdi. И всем пока.